Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoldin us kanalini muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar, mana bugun biz Toshkent shahridagi Toshkent Motors salonidan 11 kishilik o'rindiqqa ega bo'lgan Jack M4 avtomobilini sizlarga taqdim etamiz. Xarakteristika, narx-navosi bilan tanishtirib o'tamiz. Qani bo'lmasa biz boshladik. Hozir tashqi ko'rinishini qisqacha tanishtirib o'tadigan bo'lsak, o'zgacha dizaynda ishlangan faralari LEDli. Bundan tashqari oblisovkaga o'xshab qilingan, lekin plastik. Plastik. Va Jack emblemalari. Jack emblemalari. Xo'p, Jack o'zi Xitoyda M4 da va pastida tumankalari ham bor ekan, qo'shimcha yoritgich chiroqlari. M3 plusida unisi bo'lmaydi. Ha, M4larda balonlarini ham keyin farqini ko'rishingiz mumkin, keyin saka diskali. Diskali. 16 размерli. Keyin mexki mexki balonlar qo'yilgan. Zavodskoy mexki. Zavodskoy mexki. Uzunligi ham uzunroq ekan, kattaroq ekan do'stlar. Mana orqa tomonini ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Bu ham zadni vid kamerasigacha bor ekan daje. Albatta, aka-da. Mana ishlarim o'zgacha. Buni olib tashlasa ham bo'ladimi keyin? Ha, ha, ha. Olib tashlab xohlasangiz ko'proq yuk ortishingiz mumkin. Atakan mana tortib xo'p, do'stlar, bagaj qismimizni kattaroq qilishimiz mumkin ekan. Mana bu ip tortib ot bosamizda mana yerda ko'targichi bor ekan, shuni ortib mana katta joy hosil bo'ladi. Bu yerga ham bemalol yuklaringizni ortib ketishingiz mumkin. Bagajlar ortib bo'ladi. Kattagina bemalol. Unda o'tirganda bir 4 kishi sig'ar ekan. Yopilishlari ham ancha-muncha qulay ekan. Yaxki, ovozlar yo'q, taqir tuqur. Xo'p, do'stlar, hozir motor qismini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Mana ishlab turibdi hozir. Zavod qilingan, ichida konditsionerlar ishlab turibdi. Mana bu motor. Bu 2-lik motor, ha? 2-lik atmosferli motorlar Green Jet firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Green Jet firmasi motorini Toyota firma bilan hamkorlikda ishlab chiqariladi, Yaponiyaning Toyota firmasi bilan. Ha, Toyota firmasining motori bu. Yaponlarning qo'li borsa ham bo'ladi. Tushunasiz, nasizda baquvat deymizda. Ha, ha. O'zining sifatiga javob beradi. Yaponiyaniki do'stlar, baquvat bo'lgan motorlar har doim zo'r bo'ladi, Yaponiyaniki. Tushunarli, mana tashqi ko'rinishi. Endi aka, salon qismiga bo'lsak, bu nima deydi, 11 kishilik bo'lganligi uchun birinchi orqa qismini ko'rsataylik. Bo'ldi, bo'ldi. Mana do'stlar, buni orqasida 3 ta qo'shimcha sidenasi bor. Mana 3 6 kishi, 7 8 eng orqadagidan 9 10 11 kishi sidenalarga ega. Ularni yig'ib qo'ysa ham bo'ladi. Bu ham qani yana bir marta ko'rsating. Bu tushunarli bo'lishi uchun tortamiz, ko'taramiz. Juda ham oddiy ekan. Bu yerda yo'lovchilar uchun alohida konditsioner. Mana tepalarda ishlab turibdi konditsionerlari. Ikkita tomonidan pachkachiklar, chashkalar uchun joylar. Va USB portlar bor. Tushunarli. Yaqinroqdan ko'rsatamiz do'stlar. USB portlar, suv butilishini kofe qo'yadigan отдельный joylari bor har bir kishiga. Mana bu darsh orqaga o'tib ketish uchun bu sidena ham ko'tariladi. Va mana bu yerda yoritish chiroqlari ham bor ekan, ko'rishingiz mumkin mana. Bunisi ham yonadi. Hop. Ha. Mana orqaga o'tish joyi. Bitta o'tib o'zimni ko'rsatayin, shubi qulayliklarni his qilish uchun eng orqasiga o'tyapman do'stlar. Mana eng orqasida ham juda ham qulay. Tepalarda shuncha joy bor, mana почти bir qarich. Mana oyoqlarga keladigan bo'lsak, tekkan yo'q, joy bor bemalol. O'zim bo'yim 1.75 bo'lganligi uchun bemalol tushunib olsangiz bo'ladi, o'zingizni bo'yingizni solishtirgan holda. Keyingi qatorlarni ko'ramiz. Yo'lda ham bemalol. Bu hammasi normal. Bular legrovka bo'ladi ham bo'ldi. Lekin mana konditsionerni boplab qo'yibdi, butun orqa tomon mana klimat kontrollari ham bor. Keyin yaqinroq men ko'rsatayim. Mana do'stlar, o'n ko'rsatib turibdi datchiklari bilan klimat kontroli. 12 ta yo'nalsan ko'rsataman. Aha. 12 ta da qo'yilmaydi orqalar uchun. 12 ta endi sharmanda qildi. Ochig'i. Do'stlar, puliga sportchi mashina oxirigacha ko'ring. Barcha ma'lumot pullarga ham aytib oldik o'tamiz. Qani? Apshkalarni ham aytib o'tsam, M3 plusida plastik edi, M4 da
Jakim turdi, mana bu yerlar qo'shimli ekan. Plastik va bu nikelchalari bor. Bismillah. Kondisionerlar barillab ishlab turibdi. Gazashtiklari ham bor. Bu kim otib tushib ketmasligi uchun bu yerda yopilsa qolganlar ham ochilmaydi. Ha, hammasi yopiladi. Ha, xuddi shunaqa. Multirol. Multirol, ya'ni o'ng taraf multimedia, chap taraf boshqarish, cruise control. Cruise controllarga ham ega. Keyin airbaglari ham bor, do'stlar. Airbaglargacha bor. Bunisi ekokoza silda ishlangan plastik bo'lsa. Yaxshi ekan, juda ham yaxshi. Yaxshi plastik, to'g'rimi? Plastik aralashgan. Shunday. Mana do'stlar, bu yerda monitorlari bor. Bemalol sensorni datchiklarga ega. Hattoki shu balonlarni davleniyasini ham ko'rsa bo'ladi. Faqatgina 30 km soatdan ochgandan keyin. Shuna mana balonlaringiz davleniyasini ko'rsatib turar ekan, juda ham qulay narsa desak bo'ladi. M3 Plus da mana bu yerda pustoy edi, mana bunda only climate controlni knopkalari o'rnatilgan. Juda ham qulay. Mana konditsionerni yoqasiz, bir yoqasiz, o'chirasiz. Mana bu yerda ko'taradigan ekan davleniya anu parragini. Ya'ni orqasini yoqadi. Orqadagi yo'lovchilar uchun. Orqani yopadi. Siz uchun alohida ham. Mana unaqangi oddiy yopish qopqoqlari ham bor ekan. Bu yerda 4 stakanlik bir ruchnik tormoz mexanik abzatlar. Yaxshi tomoni sizga alohida mana shu alohida podlokotniklar bor. O'zingiz barga qo'yamiz edi. Ha, bunda ham alohida bor ekan. Ha, albatta bor. Ikkita o'rindiqda ham oddiy podlokotniklarga ega. Xullas, juda ham qulay mashina, do'stlar. Mana bu yerda oynachalari bor. Pastga qo'yish uchun joylari ham bor. Ha, bemalol ochiladi. Bo'lar ekan. Juda ham yaxshi. Mana buni opsiya desa bo'ladi, do'stlar. Xo'p, sizlarni kalitlarni ko'rsatib o'tsak. Tashqaridagi narxlar. Mana kalitlari, do'stlar, как zamonaviy Cobalt'ga ham o'xshab ketadi. Bagaj ochish, mashinani ochish, qulash, ochish, qulash juda ham yaxshi. Xo'p, ko'rib chiqdik salon qismini, do'stlar. Juda ham qulay. Airbaglargacha bor ekan. Aytmagan joyimiz qolib ketibdi ozgincha. Orqada ham ozgina oynani ozgina ochsa bo'ladi yo'lovchilar uchun. Proveter qilsa bo'lar ekan. Xuddi shunaqa. Xo'p do'stlar, bu avtomobilni narxiga keladigan bo'lsak, narxi oldingi narxi $23,400 bo'lgan. Hozirgi kunga kelib aksiya qilishyapti akalarimiz. Ya'ni $22,000 aksiya qilib va bunga qo'shib do'stlar, orqa yon oynalari ham tonirovka bilan podarka sifatida qo'shib beriladi. Bu mashina o'zimga ham shaxsan juda yoqdi. Bu benzin tanlanmas, vabshe komfort mashina ekan. 11 kishilik mazza qilib, soqqani qilib, danilarga, zakazlarga chiqsa bo'ladi. Do'stlar, shaxsan meni fikrim, bu mashinaga hozirgi kunda umuman konkurenti yo'q. Juda ham komfort mashina, salonlari, konditsionerlar, vabshe uddar moshni ishlaydi ekan, do'stlar. Tavsiya qilaman olishingizni, faqatgina skidkalarga bizni nomimizdan erishishingiz mumkin. Jack M-Tour avtomobilini через bank orqali ham sotib olishingiz mumkin. Ushbu mashinaga zakaz berish uchun pastdagi nomerga aloqaga chiqib, Kamoliddin uzdan обязательно salom aytishni unutmang. Bemalol zakaz berib, bir oy ichida olib ketishingiz imkoniyati bor, do'stlar. Hammaga omad, sog'likda ko'rishguncha.